Odil Ahmedov. Odil Olimjonovich Ahmedov 1987-yil 25-noyabrda O'zbekiston Respublikasi Namangan viloyatida tug'ilgan. O'zbekistonlik futbolchi. Ampulasi yarim himoyachi asosan markaziy va tayanch yarim himoyachisi sifatida o'ynaydi. O'zbekiston milliy terma jamoasi va Xitoyning Shanxay klubi futbolchisidir. Odil Ahmedov 1987-yilning 25-noyabr kuni Namangan shahrida tug'ilgan. 2000-yillarning boshida u Navbahor va Toshkentning Lokomotiv futbol klublari akademiyasida tahsil olgan. Keyinroq u Toshkentning Paxtakor klubi o'rinbosarlar tarkibida o'ynashni boshlagan. 2006-yilda rossiyalik taniqli futbol mutaxassisi Valeriy Kuzmich Nepomniachtchi Paxtakor bosh murabbiy etib tayinlanadi. Aynan Valeriy Nepomniachtchi Odil Ahmedovning o'rinbosarlar jamoasidagi o'yinini kuzatib, uni Paxtakor bosh jamoasiga jalb qiladi va shu bilan Ahmedovning Paxtakordagi faoliyati boshlanadi. Uning Paxtakor safidagi ilk debyut o'yini o'sha yilning 16-may kuni. Ahmedov 18 yoshdaligida safarda Zarafshonning Qizilqum jamoasiga qarshi chempionat o'yini bo'ldi. Paxtakor safidagi ilk mavsumida yo'q, u O'zbekiston chempionligini va O'zbekiston kubogini qo'lga kiritdi. 2008-yilgi mavsumda Odil Ahmedov Paxtakor bilan Oliy Ligada 2-chi, O'zbekiston Kubogi va Hamdo'stlik Chempionlari Kubogi finaligacha yetib keladi va har ikki finalda imkoniyatni boy berib, kumush medallarni qo'lga kiritadi.